Alaykum, assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Izozbek 120 kanali. Bugun sizlar bilan Minecraft o'yinini o'ynab mazza qilamiz. Men выживание qilayotgan edim, chunki men выживание o'yinini birinchi qismida bu. Ikkinchi qismini endi qachon chiqarishimni bilmayman. Tong otgandir. Tong otibdi. Uncha bo'lsa bizni like va obuna eslaringizdan chiqmasin. Biz videoni boshlaymiz. O'zingizlar qanaqasizlar? Kanikul maktabga ham borishimiz kam qoldi. Maktab yaxshi ko'radiganlar komment va like bosib ketsin. Kommentariyaga nima deb yozsanglar ham faqat negativ yozmanglar, iltimos. Bu kanal maniki emas. Maniki Izozbek 07 bu. Mana bir eski jo'ram bor, shu Izozbek qo'yganlar, bilmayman mana nimaga qarashim kerak, bilmadim. Shuning uchun men ham qarab ketdim. Bu videoni birinchi qismi. Ertaga ikkinchi qismini olamiz. Va keyingi qarab turinglar. O'ldi. Mana omadli. Omadli kommentariy yozinglar va obuna bo'lib like bosib ketinglar. Bo'lmasa sizlarda bля. Putim yorib ketdi bu. Bo'lmasa sizlardan omad eshitdim. Men hali 3 ta video chiqarganman. Counter men ketdim, bo'lsa bir soniyadan keyin boshqa o'yinga o'tamiz. Boraylik, kech bo'lyaptimi? Shuncha vaqtda tushyapti, tushyapti. Yura, yura. Men o'z boraman, o'ldirishim kerak bittasini. Yotishim kerak yo'li. Shuncha vaqtim bormi? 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 O'zi ikkitagina qo'y bordi. Qo'ylar o'limiga zolim qilib tashladim. Yana bitta qo'y bo'lsaydi, uni o'limga zolim qilaydim-da. Yil oxirida men o'zimni obdimni ko'rsataman. 30 mingta qilinglar meni, iltimos. 30 ta obunachi bo'laylik. Men sizlarga nima tarqatishimni ko'rasizlar. Faqat O'zbekistonda bo'lsangizlar. Qayerligini Do'rmon shahri Qorako'l tumaniga kelinglar. Toshkentdagilar, tushundingizlarmi? Men faqat Do'rmonda ish qilaman, tamom. Mani yoshim 9da, bugun tug'ilgan kunim, omadli kunim bugun. Bugun sizlarni quvonch yo'llariga olib boraman. Bugun ko'proq o'yin o'ynaymiz. Shuning uchun hozir ana u boshqa o'yinga o'tamiz. Mana yangi o'yinga o'tib oldik. Endi biz o'ynashni boshlaymiz. Bu o'yinni nomi Car Parking mod. Buni Telegramdan chiqarsangizlar bo'ladi. Mana deysizlar, qaranglar. GTB UZB bot deb yozinglar, chiqadi. Tushundingizmi? Keyin xohlagan o'yinlaringizni olinglar. Eng birinchisidan boshinglar lekin. Xohlagan o'yinlaringizni olinglar. Nima qilsangizlar hammasi mod. Xohlasangizlar PUBG yusinglar ko'p bo'lib ketadi. Bachalaman, yomon zo'r kuchayganman lekin qaranglar. What the hell deb qolasizlar. Ha? Hozir qarangda. Qaysi birini haydaydi? Bursizlar. Ko'rib bordiraman dedimmi? Dedim. Mustang haydaymiz. Yo'q, Mustang haydaymiz endi. Bachalar, bu modli o'yinda Gentra, Kia, keyin Nexia 2 bo'ladi. Ko'rdingizlarmi? Kia shuni taxlaganmi? Mana Kia. Katta o'yin bo'ladi lekin bu yerda. Kia, eshityapsizlarmi? Tez yurganda bir marta o'ynab ko'rsataymi? Bir marta o'ynabdim. Shuni g'o'nlab ketdi. Ketdimiz. Buni qayerda dahshat olgan. Suv olib kelasan, chaqab to'kib. Hay. Video ozgina o'chib turadi, menga ish buyurdilar.